Assalomu alaykum hammaga. Demak, 7-kuni challenge'imizni boshlaymiz. Aytganimdek, oldingi darsda bugun revision bo'ladi, tezda ko'ramiz. Demak, shu 6 kun davomida nima o'rganganlarimizni. Xo'sh, day 1 da men o'zi nima bo'ladi? Shu 180 kunlik challenge'da o'shalar haqida gaplashgandik. Demak, qo'shilish shartlari bor kanalga, masalan, agar siz materiallarni olmoqchi bo'lsangiz yoki fayllarni olmoqchi bo'lsangiz, siz o'sha kanalga qo'shilishingiz kerak va kanalda shartlari bor. Bu 3 ta gruppa yoki 3 ta kanalga post tashlash kerak yoki YouTube videoni tashlash kerak va menga screenshotini o'sha username'ga tashlash kerak edi. Jahongir Gaffarov degan. Va shu shartlari bilan tanishdik. Nima uchun bu challenge boshlaganligim, qanaqa tartibda bo'ladi, o'shalarni aytib o'tganim. Yana bir bor o'zi qanaqa tartibda bo'ladi va o'zi maqsadi nima bu challenge. Birinchidan bu intizomni oshirish, ya'ni 180 kun agar bitta narsaga fokus qila olsangiz, ya'ni 6 oy degani har kuni, bu degani siz ancha ko'p kishidan oldinga o'tib keta olasiz. Bu asosiy maqsad. Va ikkinchisi, mana shu journeyni nima deydi? Protsessni jarayonida nima qilish, dokument qilib ketish va undan tashqari agar foydali bo'ladigan bo'lsa, boshqalarga ham mana shu tekin darslar, ya'ni iloji boricha noldan o'rgatishga harakat qilaman. Lekin ba'zi bir joylari bor, masalan ko'p kishi agar ko'rgan bo'lsa oldingi kunlarda ba'zi bir darslar qiyinroq bo'lgan bo'lishi mumkin, chunki sizda ozroq baza kerak. Endi bu men prem noldan deganim yo'q. Masalan ingliz tilida elementarydan yoki matematikada qo'shish ayirishni ham bilmasdan bu kursda boshlay olmaysiz. Sizda kamida 5,5 IELTS bo'lishi kerak, preferably. Undan past bo'lsa sal qiynalib qolasiz. Lekin mezdan javnoq katta knowledge sizdan talab qilinmaydi. Masalan 5-6-sinfgacha bo'lgan knowledge bilsangiz, o'sha bilimlar bilsangiz yetadi. Bu challenge-ni bemalol davom ettirsangiz bo'ladi. Demak, bir kun masalan English, bir kun math bo'ladi. O'zi one day English. Masalan ertaga chorshanba bo'ladigan bo'lsa, oxirgi darsimizda biz Englishda to'xtagandik. Demak, math bilan boshlaymiz. Xo'sh, masalan aytaylik Wednesday, math bo'ladi, Thursday, o'sha payshanba kuni bizda yana English kuni bo'ladi. Demak, math'dagi juda ham oddiy strukturasi shunchaki biz topiklarni o'rganib ketamiz va misollar ko'ramiz, masalalar ko'ramiz, examplelar ko'rib, feedback olib, tekshirib shunday qilib ketamiz. Unaqa qiyin emas math'dagi. Englishdagi sal complicatedroq, chunki biz general Englishga birinchi bo'lib ishlaymiz. General English va undan so'ng biz SAT focused contentga o'tamiz. SAT focused. General Englishda qarang, bir kuni o'zi ikki xil usul bor. SAT focused ham ikki xil fokus bor. Ya'ni bir kun Englishda biz o'zi birinchi bo'lib non-negotiable bu har doim, mayli. Nima qilaylik? Vocabulary bilan boshlaymiz. SATda tushadigan vocabulary, o'sha so'zlarni mnemonika bilan o'rganish va undan so'ng biz general Englishga article o'qiymiz va articleni analiz qilib ketamiz, o'zimizga tarjima qilamiz, simple qilib ketamiz va undan tashqari boshqa kuni ham vocab bilan boshlaymiz va bitta kitob bor. Kitobda olib 1-2 betini o'qib, o'zimiz uchun analiz qilib tushunishga harakat qilamiz. Oxirgi kitobimiz bu To Kill a Mockingbird edi, o'shani o'qiyotgandik. Demak, SAT focusda esa qarang, birinchi reading va ikkinchi writing. Masalan aytaylik, payshanba kuni English bo'ladigan bo'lsa, shanba kuni yana English bo'ladi, to'g'rimi? Demak, payshanba kungi Englishda biz vocabulary, article va reading bilan shug'ullanamiz. Keyingi shanba kuni esa biz vocabulary, kitob va writing bilan shug'ullanamiz. Demak, xuddi shunaqa tartibda ketadi. Tartibi shunday. Va dars paytidagi o'sha materiallar hammasi o'sha yopiq kanalga tashlanadi. Savollar bo'lsa o'sha yerda so'rasangiz bo'ladi yoki kommentariyada qoldirsangiz bo'ladi, farqi yo'q. Demak, bu asosiy strukturasi. Biz undan keyin English bilan boshladik. Bu day 1 edi. Demak, day 1. Endi day 2 da nimani gaplashdik? Biz Englishni ko'rdik. Vocabulary uchun biz hozirda SAT Tashkentda, o'sha SAT Tashkentda vocab book'i bor. Buning ichida hamma SATga kerak bo'ladigan so'zlar, kitoblar jamlanmasi, chunki juda ham yaxshi kitob. O'shani ishlatyapmiz. Demak, bu kitobda set 1 ni o'rgangandik. Set 1 va article o'qidik. Esinglarda bo'lsa, agar ko'rmagan bo'lsanglar ko'rsanglar bo'ladi. Article why to study degan mavzu haqida edi, ya'ni nima uchun o'qish kerak.
va educationning foydalari, education nima societyga foydalari bor, shu haqida o'rgangan edik. Demak, undan keyin biz readingni boshladik. O'zi qanaqa skilllar tekshiriladi readingda va readingda o'zi nimalarga e'tibor berish kerak, shunga o'xshash narsalar. Bu uchun biz Erika Reading degan kitobni boshlaganmiz. Uni o'sha muhim joylarini o'qib ketdik va uni kanalga tashlab qo'ydim. Demak, bu day 2 edi. Ko'rmagan bo'lsanglar ko'rsanglar bo'ladi. Endi day 3 da biz Mathsni boshladik. Maths uchun biz foundationni boshladik. Birinchi bo'lib. Ya'ni SAT focus qilmadikda, SAT gacha даже kerak bo'ladigan foundationni ko'rib chiqdik. Masalan, order of operations, PEMDAS degan yoki kasrlar va aniq nima tushadigan so'zlar, ularning ingliz tilida terminologiyasi, shunga o'xshash narsalar edi. Buni ham day 3 ga o'tib yana bir takrorlab olsanglar bo'ladi. Yoki eng zo'r taktika meni fikrimcha o'sha tashalgan PDFlarni bemalol o'shalar review qilib chiqsanglar, o'sha menimcha ancha effektivroq. Va day 4 da biz yana Englishga qaytdik. Bu safargisida yana vocab yo'lladik. Demak, set 2 bu safargisida set 2 ni boshladik biz kitob o'qidik, book, va uni nomi To Kill a Mockingbird degan edi. To Kill a Mockingbird. Chunki bu kitobdan SAT readingda tushadi. Shuning uchun ham mana shu kitobni boshladik. Qiyin kitob tushunish uchun va shuning uchun ataylab tanlaganmiz. Undan keyin writingni boshladik va writing uchun biz hozirda College Pen'da writing degan kitobni boshlaganmiz. College Pen'da writing. Va College Pen'da writingda biz eng oddiy tushadigan o'sha mavzusini ko'rib chiqqandik. Ya'ni bu subject and verb agreement, ya'ni o'sha singular, plural va ularni verblar bilan moslashtirish, shunga o'xshash mashqlar va juda ham oddiy topik edi. Va day 5 da yana Maths ga qaytdik. Xo'sh, Maths va Maths da biz endi College Pen'da Maths degan kitobdan boshladik. College Pen'da Math va College Pen'da Maths'da birinchi mavzusi. Endi College Pen'da Maths'da ikki xil kitobi bor, by the way. Bittasi oddiy SAT uchun. Bu old paper SAT paytidagi College Pen'da Maths, u oldingi editioni. Va hozirda DSAT uchun alohida edition chiqqan. Biz DSAT uchun boshladik va birinchi mavzusi oddiy exponents va exponentlarning qonunlari, o'zi nima degani, qanday ishlatamiz, SAT da tushadigan misollar, masalalar, example'lar ko'rib ketdik. Keyin day 6 da yana English bo'ldi. Biz yana o'sha vocab, endi set 3 ga o'tdik. Set 3 va bundan tashqari book article deb o'qidik yana. Va undan tashqari biz readingda birinchi mavzusini ko'rdik. Bu words in context edi. Words in context, ya'ni kontekstdan qanday qilib so'zlar chiqarish, o'sha haqida gaplashib o'tirdik. To'g'ri, ozroq xatolar bo'ldi. Masalan, misol ishlayotganimizda, demak, men sizlarga o'zi qanday qilib live ishlashni ko'rsatdim. Ya'ni bittada ishlaganingizda sizda hammasi to'g'ri chiqishi ehtimoli juda kam va ayniqsa bu kitoblardan foydalanayotganingizda yoki misollar aytayotganingizda xatolar chiqishi mumkin, chunki u kitoblar o'zi authentic emas, ya'ni College Boardda o'zi ishlab chiqarmagan va xatolari bo'lishi mumkin va shuning uchun ba'zi bir savollar controversial. Shunga ham endi agree qilish kerak va kitobni formatiga moslashish kerak, aytmoqchi bo'lganim. Shuni hisobiga xatolar bo'lishi mumkin. Va day 6 da shularni discuss qildik. Endi qarang, eng asosiy muhim narsa siz review qiladigan narsangiz bu vocab. Chunki vocab juda ham tez esdan chiqadi va shuning uchun men oldingi darslarda aytib o'tdim, bitta AI tool bor. Flashcardlar orqali active recall bilan yodlash kerak yoki eslab o'tish kerak, review qilish kerak. U uchun biz Notebook LM degan o'sha priложение bor yoki web platforma bor. Google ga yozsanglar Google Notebook LM va yangi note ochasizlarda College Pen'da writing College Pen'da vocabni tashlasanglar, o'sha vocab SAT bookdagi vocab bookdagi yoki screenshotlarni tashlasanglar ham o'zi flashcard degan joyi bo'ladi. Flashcardni
bossanglar sizlarga flash kartlar qilib beradi. Flash kart bu masalan oldi tarafida bitta kartochkani o'sha siz bilmagan so'z turadi. Siz javob berishingiz kerak bo'lgan. Unga javob berishga harakat qilasiz. Topsangiz pitichka qo'yasiz, topmasangiz orqasini aylantirasizda, flip qilasizda o'sha kartochkani va x qo'yib ketasiz. Demak, oxirida siz nechta to'g'ri topdingiz, nechta noto'g'ri topdingiz va noto'g'ri topganlaringiz qaysi, o'shalar yana review qilib chiqasiz. Bu juda ham yaxshi va Notebook LM juda ham zo'r platforma bu uchun. Xohlasangiz quizlar ishlatsangiz bo'ladi yoki boshqa flash kartlar uchun bo'lgan narsalar. Demak, asosiy birinchi hafta basic narsalar o'rgandik. Overall aytadigan bo'lsak, bu hali SAT ga ja chuqurlashmadik va bitta yangi o'zgarish. Men birinchi kuni esinglarda bo'lsa, agar har ikki haftada biz o'zi anaqa qilamiz degandik, practice testlar topshiramiz degandik. Lekin menimcha birinchi oydan har ikki haftada topshirish sal noto'g'ri, chunki sizlarda hali unaqa fundament yo'q. Shuning uchun taxminan 1 oy, ya'ni 30 kun bo'lgandan keyin birinchi testimizni topshirsak bo'ladi, u ham Blue Bookdan bo'ladi. Demak, ikkinchi hafta ham o'sha 14-kun revision bo'ladi, ya'ni 1 haftadan keyin. Bu haftadagi nima o'rganganlarimizni revise qilib ketamiz. Demak, eng asosiylari aytgandek vocab va mavzularni o'sha PDFlardan yoki tashlagan notlarimdan ko'rib chiqsanglar bo'ladi, revise qilib. Agar savolinglar bo'lsa, bemalol so'rayverasizlar. Bugun shunaqa oddiy, nima deysiz, simple dars bo'ladi, chunki bugun revision day edi. Demak, rahmat kattakon, charchamanglar. Demak, day 8 da 8-kunda ko'rishamiz masalan.